Bu degani sendan boshqa rahm qiladigan zot ham yo'q, sendan boshqa kechiradigan, mag'firat qiladigan zot ham yo'q, sendan boshqa Rob yo'q degani bu. Qarang. Shuning uchun odam alayhisalom faqat Alloh taolodan talab qildi. Biz ham faqat o'sha qiyin holatlarimizda faqat Alloh taolodan talab qilishligimiz kerak, tamom. Kimdirlar qayoqlarga harakat qilib yuradi. Masalan, yoki qaysidir odamga suyanib qoladi odamlar. Amakim deydi, nima falon joyda ishlaydi deydi, bir telefon qilsam hal qiladi yoki bir nima qiladi. Yoki boshqa sabablarda nima qiladi. Yo'q, avval nima? Alloh taologa biz suyanishligimiz kerak. Avval nima? Alloh taologa duo qilib, shu qiyin holatlarda faqat Alloh taologa duo qilishligimiz kerak ekan birinchi. Ikkinchi nima qilishligimiz kerak? Alloh taoloning sifatlari bilan. Alloh taoloning sifatlari bilan duo qilishligimiz kerak ekan. Qarang, bo'lmasam odam alayhissalom bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam orasida qancha vaqt bor? Juda necha ming yillab bor. Alloh taolodan boshqa hech kim bilmaydi buni. Lekin odam alayhissalomning o'sha duosini Alloh taolo Qur'onda bizga ta'lim beryapti. Qarang, odam shunchalik ma'siyat qilganda, gunoh qilganda nima yo'lni tutdi? Robbisiga o'zining xatosini tan oldida Robbisidan kechirim so'radi. Shayton ham xuddi nima qildi? Shayton ham xato qildi-yu, lekin u gunohini tan olmadi. Sen meni adashtirding dedi. Qarang, shayton boshqa yo'lni tutdi. Odam alayhisalom nima esa xato qildi, gunoh. Demak, inson gunoh qiladi ekan, xato qiladi ekan. Inson begunoh bo'lmaydi. Xoh katta avliyo bo'ling. Odam alayhisalomni Alloh taolo ikki qo'li bilan yaratgan. Maloikalarni sajda qildirgan. Shunchalik maqomini ulug' qilganda Alloh taolo odam alayhisalomni. Shunchalik maqomini ulug' qilgan, lekin odam alayhisalom baribir nima? Gunoh qilyapti. Fa'asa Adam robbahu degan Alloh taolo. Ya'ni odam Robbisiga isyon qildi deyapti. Demak, qancha fazilatli odam bo'lmang, qanchalik ahli ilm bo'lmang, siz gunoh qilasiz ekan. Hech kim ma'sum emas. Ya'ni ma'sum degani begunoh maloika tabiat emas odamlar. Gunoh qilasiz ekan, lekin gunoh qilganda, boshingizga shunaqa qattiq musibat kelganda, qiynalganingizda yo'lni toping degani bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi, kullu bani adam xato deydi. Hamma odam farzandining hammasi nima? Xatokor. Hammasi xatokor. Shuning uchun ya'ni biz shu gunoh qilgan paytda Alloh taologa qaytishni bilishligimiz kerak. Qiynalib qolgan paytimizda Alloh taologa qaytishni bilishligimiz kerak. Bu faqat haligi